بسم الله الرحمن الرحيم ألف باء عرب حرفلارını öğrenirken edik şu payt gece birden 7 gece bölgen derslerini öttük ve demek 7'si harfini öttümüz. Mene endi mene şu 7'si dersini 7'si harfini yine de müstahkemle olamız. Birinci harfimiz mene alif. Eğer tepesten çizikçe gelse a dedik, bu çizikçe paske çüşüp kalsa i dedik ve 9 yokşagen belgesi u dedik. Demek alif u deb o'qimaymiz. Alif keldi, o'shab kelgan harakatni o'zini o'qiymiz. Ikkinchi, mana qayiqqa o'xshagan belgi keldi, pastida nuqta b. Qayiqqa o'xshagan belgi keldi, tepada nuqta t. Bu nuqta 3 taga aylandi, chuchuk s bo'ldi. Mana 3 ta deyarli bir-biriga o'xshash, faqat nuqtalarda farq bor. Agar o'rtasida nuqta bo'lsa j, agar bu nuqta tepaga chiqib qolsa, boshiga chiqib qolsa qatto x, agar umuman nuqtasi bo'lmasa, bu yumshoq ha bo'ladi. Bular virgul harflari emas. Xo'p, o'qiyman. A, J, J. S, A, J. Demak, alif keldi, harakatdan boshladim. Harf keldi, harf o'qidim, keyin harakatga o'tdim. A, J ni o'qidim, keyin A. A, J. Bu yerda ahamiyat beradigan joyimiz bu harflarning alohida shakli berilgan. Darslarimizda boshda keladigan, o'rtasida, oxirida keladigan shakllari bor va lug'atlarda ham berib borilyapti. Shunga ahamiyat beramiz. Inshaalloh keyingi darslarda bu harflarni sekin-sekin ulab boramiz. Xo'p, i, t, g, c. Mana s i qilib o'qidim. Agar s a qilib o'qimoqchi bo'lsam, tepasiga chiziqcha qo'yaman. Agar su qilib o'qimoqchi bo'lsam, 9 ga o'xshagan belgini qo'yib qo'yaman, mana. Su bo'ladi. Nega? Chunki 3 ta nuqtasi bor. Agar 2 ta bo'lganda nima harf bo'lardi? T. Bitta nuqta mana B. B, G. Bu, ju, su. Su, u, ju. Ja, i, bu. Ja, i, su. Ta, i, ju. Sa, ji, ju. Ja, a, ja. Ja, o'qidim. Alif, a deb o'qimadim. Ja, a. Alif, ushlab kelgan harakatni o'qidim, xolos. Va harfga o'tdim, keyin harakatni o'qidim. Ya'ni, ja. A'ni boshlab keyin jini o'qimaymiz. Faqat harfni o'qiymiz, keyin tepaga chiqamiz. Ja. Ja, sa, sa. Agar, mana bu yerda, pastida chiziqcha kelsa, i, s qilib o'qimaymiz. S dan boshlaymiz. S, i qilib o'qiymiz. A, b, t, s, j. Mana, bir-biriga o'xshagan harflar, faqat nuqtada farqi bor. Nuqtani farqlab olsak bo'ldi. Bu harflar qiyin emas. Mana, o'rtasi nuqta kelsa j, agar bu nuqta bosh qismiga o'tib qolsa qatto x, agar nuqta bo'lmasa h. Tepada chiziqcha kelsa a, mana j, a. Harfdan boshlayman o'qishni, tepaga chiqaman. J. Hu harf o'qiyman. X keyin pastga tushaman. Birinchi harf o'qiymiz. Keyin harakatni o'qiymiz. Demak, x bo'ladi. Bu qatto ha, bu yumshoq. Bu j. J a h. J h s. H g t. B h c. J h t. U h bu. Ja, i, su. Ha, a, ha. Sa, ba, ta. Ta, a, hi. I, ji, ji. Agar ja qilib o'qimoqchi bo'lsam, tepaga chiziqcha qo'yaman, bo'ldi. Ju qilib o'qimoqchi bo'lsam, 9 ga o'xshagan belgi. Ju bo'ladi. Nega? O'rtasida nuqtasi bor, shuning uchun j bo'ldi. I, hi. Mana hech qanaqa nuqtasi yo'q, yumshoq h bo'ldi. Agar bosh qismida bo'lsa, u qatto h bo'lar edi. Hi. A, b, pastda bitta. Bitta nuqta b bo'ladi. Tepada ikkita nuqta t bo'ladi. Tu. Bu nuqta 3 taga aylansa chuchuk s bo'ladi. S. Mana o'rtada keldi. Demak, qanday harf? J. J ni o'qiyman, keyin harakatni o'qiyman. G bo'ladi. Hech qanday nuqtasi yo'q, bu yumshoq h bo'ladi. Hu. Bugungi darsimiz shundan iborat.